Assalomu alaykum, mani muxlis подписчик larim. Kelaverasizlar, mana kelyapmiz. Joyimiz aniq mana shu muddatli to'lov, a? Bahriddin Fayzberdi joyi shu. Mana yangiliklar qaranglar, a, yugurib tugatib bo'lmaydigan joy mana. 571 eng fayzli, barakotli joy shu. Kimga qanaqa yangiliklar kerak? Ertalabda ota-onadan duo olib shunday barakotli bo'lib yuraverasizlar. Mana shogirdlar shu patalamishdi yoradi 571. Bahriddin Fayzbek man bor ekan, fayz bor. Bitta ko'p gapiryapti deydi. Barakasi bor uchun ko'p gapiraman. Aynalanglar, kelaverasizlar. Boy odam yarashaverar. Qolganlar menga shu yarashar, qolganlar sholpillab qoladi deydi-yu. Kelaveringlar. Yangiliklar serob. Atrof kelaversin. Bugun o'yin ha. Layklar bosib bir-birlaringga jo'nataverasizlar. Komment yozinglar.